بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. الحمد لله رب العالمين. وبعد، حرمات للمسلمين. الحمد لله بس مسلمين. الله كا إيمان كيلتردك. الله ترسولارغا إيمان كيلتردك. الله نكتبلارغا. الله نفرشتلارغا. وآخرتكا. Va o'lim bilan va tirilishga iymon keltirganmiz. Alhamdulillah. Islom bu Allohdan berilgan bizga ne'mat. Alhamdulillah. Musulmon birodarim, bugungi mavzuimiz qiyomatni alomatlari. Subhanalloh. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam 1400 yil oldin bizga qiyomatni alomatlarini aytib ketdilar. Subhanalloh. Mana shu alomatlari kelgan, vallohu alam. Hozir mana shu hadisni eshitib, o'zingiz bir xulosa chiqaring. Subhanalloh, mana shu qiyomatda alomatlarni guvohlari bo'layapman. Bo'ldik musulmon birodarlarim. Alloh subhanahu va taolo kimga 80 yosh umr beryapti? Kimlarga 40, kimlarga 60? Kimda umri uzoq, kimda umri qalta, lekin mana shu vaqtdan foydalanmayapti. Qanchadan-qanchadan musulmonlar dunyoni orqasidan yugurgan. Subhanalloh, lekin oxiratni esdan chiqardi. Hozir biz tirikmi biz? Mana shu vaqtdan foydalanib biz namoz o'qiylik, ibodat qilaylik, yaxshilik qilaylik, unda biz yutamiz. Eshiting hadisni. Hadisni عن أنس ابن مالك رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم إشتكنلر إمام ترمزي رواية قلنلر شيخ ألباني رحمه الله بو حديث صحيح دب حكم چقرغنلر إشتي مسلمان مردارم حديث سيسك فقط شاقلب أزبك تلده اتبيرمان پيغمبرمز محمد صلى الله عليه وسلم ايتدلر كي قيامت قيوم بولميده hattoki zamon yaqin kelganda, ya'ni vaqtlar tez-tez tugaladi. Bir yil bir oyda o'tadi. Bir oyingiz bir haftaday. Bir haftangiz bir kunday. Bir kuningiz bir soatday. Bir soatingiz alovday. Ya'ni qanday? Subhanalloh. Bir soat Mana shunday hozir bo'ldi, musulmon birodarim, qarang, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni 1400 yil oldin aytgan hadislari keldi, mana shu alomatlari. Bir soatlaringiz mana shu ushlab turibsizmi? Mana shunday vaqtda tugadi mana. Hech narsaga ulgura olmayapti bir soatda. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni davrida vaqtlar boshqacha bo'lgan. Barakali bo'lgan. Hozir biz hech narsaga ulgura olmayapmiz. O'zim sizlarga bir haqiqatni aytaman. Mani yoshimda dadam vafot etgan edilar, 41 yoshlarda. Hozir men 41 yoshga kirdim, to'ldim. Mani dadam shu vaqtda vafot etgan ekanlar. Qara, men dadamning yoshiga keldim. Subhanalloh. Yana necha yil, yana necha kun, vallohu alam, mumkin bugun, mumkin hozir o'lishi mumkin. Buni qarang, kunda tez o'tishini. Kecha jiyanlarimni o'zim katta qilgandim, jiyanlarim katta bo'ldi, balog'at yoshiga yetdi. Jiyanimizni turmushga berdik. Jiyanim farzandlik bo'ldi, ya'ni nevaralik bo'ldik. Subhanalloh. Farzandlarim balog'at yoshiga yetdi. Qo'shnilarimizning farzandlari kichkina edi, katta bo'lishdi. Kimni turmushga berdi, kimlar turmushga chiqishdi. Subhanalloh, musulmon birodarlarim. Yana bir narsani eslatib qo'yaman. Bu mani hayotimni bo'laydigan narsa. Siz bu hadisni eshitib o'zingiz xulosa qiling keyin. Bugun juma deylik. Oilamga bugun juma desam, bugun juma emas, payshanba emasmi deydi. Bugun juma desam, qarang. Xuddi bir hafta bir soatday. Qarang qanday haftalar tez keladi. Subhanalloh, bu oxir zamonda alomatlari
biz bir narsani qilishga ulguralmaymiz. Vaqtlarni qisqaligini qarang. Bahor keldi, kunlar uzaydi deymiz. Yozlar keldi, yozlar uzaydi deymiz. Bahor keladi, davri o'tib ketadi. Yoz keladi, yoz ham uzun kunlar ham tez o'tib ketadi. Kuz keladi, qish keladi, kunlar o'tadi, ketadi. Yillar o'tadi, ketadi. Subhanalloh. Subhanalloh, musulmon birodarlarim, namoz o'qimaydiganlar o'qivoyinglar musulmonlar. G'animat vaqtlar, g'animat. Qorilar, domlalar, namoz o'qimaydiganlarga namoz o'qishni o'rgataylik. Da'vat qilishni to'xtamaylik, da'vat qilaylik. Odamlarga yaxshi muomalada bo'laylik. Faqirlarga, yetimlarga yaxshilik qilib yordam beraylik. Subhanalloh. Subhanalloh, mana shu musulmon birodarlarim, biz o'zingiz bir ko'ring. Shu alomatlarni sezyapsizmi yoki yo'q? Alloh biladi. Lekin men shunaqa bilyapmanki, hech narsaga ulgura olmayapman. Subhanalloh, bugun mavzu chiqaraman, ertaga mavzu chiqaraman. Kunlar mana shuni o'tadi, tez o'tyapti. La ilaha illalloh. Namoz o'qimagan birodarlarim, namoz o'qib oling. Qaysi musulmon birodar qanaqa kasallikdan o'ladi? Bu qo'rqinchlik emas. Kimlar koronadan, kimlar vichdan, kimlar saratondan, kimlar infeksiyadan. Subhanalloh, musulmon birodarim, bunaqa kasallikdan siz qo'rqmang. Qanaqa kasal bo'lib o'lamiz? Bu Allohdan eng ashaddiy qo'rqinchligi qabr azob. Allohdan so'raylikki, bizga Alloh qabr azob bermasin. Biz 60 yil yashaymiz. Kasal bo'lamiz. 60 yil, kimlar 70 yil. Biz dard to'shakda yotamiz. Mumkin bir hafta, mumkin bir oy, kimlar bir yil. Lekin qabrda qancha yotamiz? Qabrda qanaqa ahvolda yotamiz? Vallohu alam. Ana buni eslanglar. Mana shu vaqt kam qoldi. Mana shu vaqtda siz ko'proq ibodat qiling. Istig'for ayting, tavba eshiklari ochiq. Alloh kechiradi. Agar tavba qilmay o'ldikmi, bizga qiyin bo'ladi. Ana shu musulmon birodarim, Alloh subhanahu va taolo bizni qiyomat kuni sharmanda qilmasin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bizga shafoat qilsinlar. Jannatga kiraylik. Jahannamimizga harom bo'lsin. Allohumma amin. Alloh subhanahu va taolo ma'vuzlarimiz yana davomli qilsin va foydali qilsin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ummatlariga. Subhanalloh. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Fi amanillah.